Assalomu alaykum qadrdonlarimiz, charchamaydigan YouTube ahli. Mana Sparkimiz 2012-yil. Chexollar yaxshi holatda, birinchi pozitsiya. Konditsioner yo'q akalar. Qashqadaryo viloyatiga chiqadi. Xullas kalom oxiri narxga 48 bo'lishi. 2012-yil birinchi pozitsiya, 2 qilingan. Faqat konditsioner yo'q. Beta hamma narsa bor, motorlar yaxshi, hamma holatlar zo'r, ideal holatda. Kimgadir qiziqarli bo'lsa aloqaga chiqingizlar. Bitta ikkita detalli kraskasi bor. Yana kraskani ko'rsatib olasizlar. Aloqaga chiqsangizda gaplashamiz. Qashqadaryo viloyatiga 10 million ming vikipkalar bor. Xohlaylar bankga beringlar, xohlaylar vikipga. Farqi yo'q. Kimgadir qiziqarli bo'lsa aloqaga chiqingizlar. Telefon raqamlarini aytib ketamiz. 95lik 385 0888 95lik 385 0888. Kimgadir qiziqarli bo'lsa aloqaga chiqingizlar. Qarshi shaharga turibdi. Mashina yaxshi holatda, yaxshi sostenada. Charchamaysizlar, omon bo'linglar, sog' bo'linglar.